Muz ajoyib topilmalar saqlanadigan joylardan biri. E'tiboringizga mana shunday ajoyib topilmani namoyish qilaman. Ko'ring va zavqlaning. Qozog'istonda 43 gradus sovuq bo'lgan va dalada mol muzlab qolgan. Kimniki va qayerdan kelib qolgani noma'lum. Suvda muzlab qolgan, odamlar unga yordam berganligi aytilmoqda. Ilonlar ham ayiqlar singari sovuq kunlarda tanasining termoregulyatsiyasi tufayli oziqlanmay qor ostida yotishaverishadi. Muzlatgichdan baliqni olib, issiq suvga solganida mo'jiza ro'y berdi. Baliq jonlandi. Bunga sabab baliqlarning tomirida kislorod bir necha vaqtgacha saqlanib qolar ekan. Baliqchilar suv ostidan muzlab qolgan o'rdakni topib olishdi. Yoqutistonda tulki qattiq sovuqda muzlab qolgan. Alligatorlar qo'riqxonasidagi timsohlar muzlab qolishga oz qoldi va boshqa issiqroq suvga olib o'tishdi. Shimoliy Karolinada timsohlar suv ostida muzlab qolishgan. Tana haroratini sovuq sharoitga moslasha olishi ularni o'limidan qutqargan.
Qozog'istonda qish juda sovuq bo'ladi va bu kiyik ham kalla qismi muzlab qolgan. Unga o'tib ketayotganlar yordam berishgan. Ukalar baliq ovlashga chiqadi va baliq tishlab olgan boshqa baliqning muzlagan holatini chiqarib videoga olishadi. Yana bir shunday holat. Muz ustidan o'tib ketayotib muzlab qolgan baliqni chiqarishadi va og'zida esa yana bir kichikroq baliq bo'ladi. Yoqutistonda suyuq qoni mavjud bo'lgan mamont suyaklarini topishdi va qonni laboratoriyaga olib ketishdi. Gamburg shahrida haydovchi mashinasini qirg'oqqa qo'yadi va ertalab qarasa, mashina butunlay muz bilan qoplangan edi. Muzdan chiqarilgan bu mashinani avtoservisga olib ketishgan. Amerikada fiziklar 15 gradus sovuqda sovunli pufakni qorga qo'yishganda ajoyib qismalar paydo bo'lib, muzlab qolishini aniqlashdi va judayam sovuqda esa pufaklar yorilib ketgan. Hindistonning shimolida mana shunday muzlagan shlankadan muz bo'laklari chiqdi.
qahraton qishni mana shunday muzlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Lekin issiqqina kofe, issiqqina uy va albatta tashqarida sovuq qish. Lekin bizning kanalda sizning qalbingizga qaynoq kayfiyat ulashuvchi video to'plamlar. Albatta bizdan uzoqlashmang va bizni kuzatishda davom eting. Qaytgancha harflarni ham belgilab borishni, o'zingiz uchun belgilab borishni unutmang.